vavilonlik eng boy odam jorj samuel klayson bir ming sakkiz yuz ноябрь to'rtinchi yilning Небраски noyabr kunida tug'ilgan nebraski universitetini bitirgan У Колорадо faoliyatining Денвер u kolorado хариталар denver Клейсон Мэп xaritalar tuzuvchi 1926 yili u qadimgi vavilon tarixida ro'y bergan voqea hodisalardan foydalanib moliyaviy omadga erishish usullarini o'rgatuvchi mashhur pamfletlari seriyasidagi birinchi kitobini chiqargan 1926 yilda chop etilgan ushbu asar moliyaviy omadga erishish yo'llarini o'rgatuvchi mashhur kitoblar orasidan o'rin olgan bo'lib u banklar sug'urta kompaniyalari orasida juda tez tarqalib, millionlab o'quvchilarning olqishiga sazovor bo'lgan kitobning asosiy mazmuni ishlab topgan daromadingizning o'ndan bir qismini saqlab qo'yish va sarf xarajatlarni boshqarishni o'rgatadi qo'lingizdagi risolada har bir shaxsning maqsadga erishishi yo'lidagi imkoniyat darajalari ko'rsatib o'tiladi muvaffaqiyat bu faol harakat va mahorat tufayli qo'lga kiritiladi uning kaliti maqsad va mohiyatni to'la va to'g'ri anglab olishdadir faoliyatimizdagi mantiq fikrlashimiz darajasi qay nuqtagacha yeta olsa aqlimiz o'lchami ham undan o'tib ketmaydi ushbu kitob orqali sizga havola etilayotgan taklif tavsiyalar qashshoqlikdan xalos bo'lishingiz moliyaviy qonunlarni o'zlashtirib olishda ko'mak beradi chunki shu asoslarni o'rnatib olgach mablag' jamg'arish saqlash va undan daromad olishni bilishda pulning sir asrorlaridan voqib bo'lish zaruriyati ravshanlashadi navbatdagi boblarda esa sizning kunlarimizgacha eng ahamiyatli masala moliyaviy qonunlar va uning dastlabki vatani qadim vaviloniya sharqliklar ifodasi bo'yicha ko'hni Bobilgacha olib boradi ushbu kitob muallifining yagona orzusi va tilagi moliyaviy farovonlik bosqichlarini qadamma qadam zabt etayotgan millionlab o'z o'quvchilarining tom ma'noda millionerlarga aylanishlarini umid qiladi asarda olg'a surilgan iqtisodiy moliyaviy loyihalar ming minglab ishbilarmonlar tadqiqotchilar sinovidan o'tgan ishonchli tajribalar hosilasidir antik dunyoning eng gullab yashnagan rivojlangan davlati vavilon haqida juda ko'p tarixiy hujjatlar va haqiqatlar rivoyatlar hayritomuz tarzda bizning kunlarimizga yetib kelgan uning xalqi qashshoqlikni mag'lub qilib farovon kelajak yaratish qonun qoidalarini kashf eta olganlar ular pulning qadr qimmatini mohiyatini moliyaviy temir qonunlarni bilgan holda ayni vaqtda bugun biz nimaga intilayotganimizni ayniqsa kambag'alchilikdan najot topish yo'llarini ko'rsatib ketgan deb yozadi kitob muallifi jorj samuel kleyson kitobda juda qiziqarli fikrlar keltirilgan ulardan biri masalan inson o'zidan tashqari hammaga haq to'laydi ko'pchilik o'ziga o'tgan oyda ishlab topgan pullarimizdan o'zimizga nima qoldi o'tgan yildagi daromadimdanchi degan savollarni bermaydi aslida ushbu savollarni o'ziga bersa o'zidan boshqa hammaga haq to'laganligini tushunib yetadi ya'ni boshqalar uchun ishlaydi lekin ishlab topganlarni o'ndan bir qismini o'ziga qoldirsa yillar davomida ancha pul yig'iladi biroq pullarning yig'ilishini o'zi kifoya emas bu pullar insonga ishlashi kerak chetga olib qo'yadigan pul inson foydasiga ishlashi lozim ushbu pullar orqali ishlab topilgan har bir sariq chaqa ham daromad keltirishi kerak agar insonda boy odamga aylanish istagi bo'lsa barcha jamg'arganlari hamisha uning foydasiga ishlab turishi lozim shundagina u o'z boyliklarini ko'paytira oladi inson topgan pullarning bir qismi shaxsan unga tegishli bu ulush qanchalik darajada arzimas bo'lmasin topgan pullarining o'ndan bir qismidan kam bo'lmasligi kerak shuning uchun kitobda inson o'z haqqini shaxsan o'ziga to'lashi mumkinligi haqida yozilgan vavilonlik eng boy odam asarning muallifi boylik ham xuddi daraxtdek zig'ircha urug'dan o'sib chiqishini tushuntiradi uning yozishicha chetga olib qo'yilgan o'sha sariq chaqa vaqti kelganda inson boyligining daraxti sifatida o'sib chiqadigan urug' bo'lib xizmat qiladi ushbu daraxtni inson doimiy jamg'armalari bilan oziqlantirib sug'orib qanchalik parvarish qilsa undagi yaproqlarning shivirlashidan shunchalik tez lazzat boshlaydi kitobni o'qigan odam ishlab topgan boyligining o'ndan bir qismini o'zining va oilasining kelajagi uchun qayg'urib bir chetga olib qo'yadigan kishiga tillaning o'zi intiladi tilla uni oqilona rejalarga dastmoya qilgan aqli kishilarga naf keltiradi tilla himoyaga muhtoj shu bois ehtiyotkorlikni va tajribali tadbirkorlarning maslahatini ma'qul ko'radi Ish bilarmon, ammo o'zi tushunmaydigan sohalarga ishlashga majburlashni tilla yoqtirmaydi oson boyishdek xom hayol rejalaru yetib bo'lmas havaslarga boyligini sarflagan kishidan tilla qochadi degan boyish qonunlarining mohiyatini anglab yetadi biz tilla deganda bu yerda umuman pulni nazarda tutsak ham bo'ladi boylikka endi endi ega bo'lganlar <laughs> ertaga u qivoraman <laughs> bu qiivoraman kabi xom hayollarga beriladi ammo boylikka ega bo'lgandan keyin uni ushlab qolishni va ko'paytirishni bilish juda muhim shunga pulni o'ylab ishlatgan ma'qul jorj samuel kleyson vavilonlik eng boy odam asarida bir necha qahramonlar ishtirokida turli vaziyat va holatlar keltirilgan xususan ba'zi voqealarda biz qahramonlarni qiyin moliyaviy vaziyatlarga tushib qolganliklarini ko'rishimiz mumkin va ushbu hodisalardan xulosa chiqarishimiz zarur bugungi kunda vavilonlik eng boy odam kitobini o'qigan 90% foiz kitobxonlarga ushbu kitob yoqqan desak mubolag'a bo'lmaydi kitobdagi voqealar minglab yillar oldin sodir bo'lganiga qaramasdan kitob hali ham millionlab insonlar tomonidan sevib mutolaa qilinadi